Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tug'ilgan oylarida masjidlarda mavlud o'qishadi. Ba'zilar uni bor, ba'zilar esa yo'q deyishadi. Shu xususida shayxning fikrlarini bilmoqchi edim. Bu surunkalik, og'riqli bir masala. Har yili mavlud oyi kelishidan oldin takror-takror yangilanadigan savol doimiy ravishda tortishib bo'lib turgan holatlardan biri. Ba'zi bir toifalar mavlud yo'q, bu shirk, qilganam, o'qiganam, borganam gunohkor bo'ladi deyishi yaqin-yaqinlarda bu narsa ko'paydi. Ko'pchilik esa ota-bobolarimiz, burungi ulamolarimiz mavlud o'qishgan, mavlud o'qitishgan, o'qisa nima bo'pti degan gaplarni ko'paytirishadi. Lekin bu avvalgilar qilgan yoki qilmagani uchun bo'ladigan bir narsa emas, balki bunda ilmiy bir javob kerak. Ana o'sha ilmiy javobni qo'ldan kelganicha bir necha yildan beri aytib kelinyapti, lekin hammaga yetib borishi qiyin. Ayniqsa bir tushunarli tarzda dars qilib o'tilmagandan keyin, kitob qilib yozilmagandan keyin bu narsani demak hammaga yetib borishi qiyin ekan. Ba'zi birlar bilsa ham, yangi misol uchun o'sib kelayotgan avlodga yana yangitdan o'rgatish kerak ekan. Shuning uchun mana bu savol ham hozir bizga qaratilib turibdi. Ana o'sha ilmiy javobni berishga harakat qilamiz. Albatta, eshitganlar uchun takror bo'ladi, eshitmaganlar uchun yangidek bo'ladi. Haqiqatda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning davrlarida, sahobalarning davrlarida va ulardan keyingi avlodlarning davrlarida mavlud o'qitish degan narsa bo'lmagan. Mavlud o'qitish degan o'zi nima? Bu umuman noto'g'ri bir tushuncha. Ya'niki mavlud o'qitish degan istiloh tushunchasi, shu gapni, ikki so'zni bir-biriga tarkib qilish tushunchasi noto'g'ri. Mavlud o'zi nima? Buni bilish uchun bir oz, demak, kengroq tafsilotga o'tishimiz kerak. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning oxirgi payg'ambari va afzal payg'ambari. Bu haqiqat. Shu bilan birga islom dinida bo'lgan har bir shaxs uchun, har bir erkak, har bir ayol, yoshu qari hamma Muhammad ummatidanman degan kishilar uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hayotlarini, sifatlarini, siyratlarini yaxshi va puxta o'rganish vojib. Chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnatlarini o'rganmasa, sifatlarini o'rganmasa, siyratlarini o'rganmasa, qanday qilib u kishidan o'rnak oladilar? Qanday qilib u kishidan shariatni qabul qilinadi? Qanday qilib u zotga muhabbat qilinadi? Halbuki bu narsalarning hammasi har bir mu'min, musulmon qilishi lozim va lobud bo'lgan narsalardan bittasi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda siz bilan biz mu'min musulmonlarni payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomdan o'rnak olishga amr qilgan, u zotga itoat qilishga amr qilgan va hokazo unga o'xshash narsalar nihoyatda ko'p. Bularni hammasi ham o'z-o'zidan bo'lavermaydi. Balki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning sunnatlari, siyratlari, sifatlari, axloqlari va u kishiga taalluqli har bir ma'lumotni o'ta sinchkovlik bilan yaxshilab o'rganish bilan bo'ladi. Bu ma'noda sahobai kiromlar, musulmonlarning birinchi avlodi hammaga o'rnak bo'lgan. Ular payg'ambar alayhisolatu vassalomning hayotlarini har bir lahzasini, har bir harakat, har bir sakanatlarini o'ta sinchkovlik, shavq va zavq bilan aniq o'rganganlar. Ana shundan hukm chiqarib hayot kechirganlar va u zotning har bir qilgan aytganlaridan o'zlariga o'rnak olganlar. Keyin boshqalarga ham aytib yurganlar. Ana shunday qilib tabi'inlar davriga, tabi'inlar davrining oxiriga kelganda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sifatlari, hayotlari, nasablari va shunga o'xshash ma'lumotlarni to'plagan Siyrat Nabaviyya degan kitoblar paydo bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning siyratlari.
unda o'sha nasablari ham bor, tug'ilishlari ham bor, o'sishlari ham bor, payg'ambar bo'lishlari, badanlarining tuzilishlari, odob axloqlari, shunga o'xshash qilgan ishlari hammasi tartibli ravishda va o'shani ko'rgan eshitgan odamlarni, ulardan eshitgan roviylarni nomlarini zikr qilish bilan demak kitobxonaga keltirilgan. Ana shu kitoblardan hozirgi kunda misol uchun Sirati ibn Hisham va shunga o'xshagan bir qancha kitoblar bor. Ular 4, 5, 6 jildlik kitoblarga aylangan. Mo'min musulmonlar o'sha davrda shariatni, Qur'onni o'rganish bilan birga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning siyratlarini ham o'rganib, undan o'rnak olib yashab borganlar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muhabbatlarini o'rniga qo'yganlar. Lekin zamon o'tishi bilan, davr o'tishi bilan musulmonlar ko'payib, arab bo'lmagan ko'pgina xalqlar, avval turli dinlarda, falsafalarda bo'lgan xalqlar islomga kirishdi. Shu bilan kishilarni hayoti ham murakkablashdi. Bola chaqa boqish uchun, ro'zg'or tebratish uchun, hayotini bir yaxshiroq o'tkazish uchun mehnat qilish, ishlash va boshqa demak holatlar yuzaga keldi. Haligi yuqorida aytib o'tilgan kabi 6 yoki undan oz ko'p mujaddadli kitoblarni o'tirib o'qib, o'zlashtirib, undagi ma'lumotni o'ziga singdirib olish har bir kishiga ham muyassar bo'lmay qoldi. Ana shu holatda asta-sekin borib-borib musulmonlar ommasi oddiy xalq ichida payg'ambar alayhisolatu vasallamning shaxslarini tanish, sifatlarini bilish, siyratlarini bilish juda ham mushkullashib qoldi. Odamlar borgan sari o'zlarini payg'ambarlari haqidagi ma'lumotlardan yiroqlasha boshladi. Albatta bu afsuslanarli holat ko'pgina ulamolarni, hukamolarni, hokimlarni tashvishga soldi. Ba'zi birlari bunga chora ham izladilar. Ana shu keyingi asrlarga kelib, Iroqda amirlik qilgan Targ'ilbek ismli amirni taklifiga binoan o'sha vaqtni ulamolarini rahbari Abu Shoma rahmatullohi alayhi bir taklif bilan chiqdilar. Taklif ma'nosi shuki, payg'ambar alayhisolatu vasallamning zotlari va sifatlarini xalq ommasiga tanishtirish uchun bir oson yo'lni o'ylab topish. U ham bo'lsa, payg'ambarimizni mazkur siyratlari haqidagi kitoblardan muxtasar qilib, qisqa qilib, mag'zini to'plab she'riy bir asarlar bitish va o'sha asarlarni odamlarni mana shu mavlud oyida to'plab hammalariga o'qib eshittirib, o'sha qisqacha javhar ma'noni har bir inson bilib olishini ta'minlash taklifi edi. Shu taklifga binoan demak alohida bir yig'ilishlar o'tkazilib, haligi she'riy asarlarni o'qib berish odat tusiga kirdi. Ana o'sha siyratni qisqachasi bo'lgan she'riy asarlarni mavlid deb ataldi. Mavlidin nabiy deb ataldi. Ko'proq biz mavlidin nabiy deganda payg'ambar alayhissalomning tug'ilgan kunlari deb tushunamiz. Lekin aslida bu demak payg'ambar alayhissalotu vasallamning siyratlarini bayon qiluvchi qisqacha she'riy asarga qo'yilgan nom. Odatda she'riy uslub kishilarga, xususan arablarga yaxshi ta'sir o'tkazadi. Ana shu ma'noda demak o'sha Mavlidin Nabiy deb atalgan she'riy asarlarni odamlarga o'qib berganda, ular qisqa muddat ichida ajoyib bir xulosa ma'lumotni olib, payg'ambar alayhisolatu vasallamni haqlarida tushunchaga ega bo'ladilar. Iroqda Amir Targ'ilbekni boshchiligida va Abu Shoma rahmatullohi alayhining takliflari bilan mavlud marosimlari o'tkazib bo'lgandan keyin bu narsa qo'shni diyorlarga yetdi. Ular ham bundan xursand bo'lib amal qilishdi. Sekin-sekin bu narsa butun islom olamiga tarqaldi.
Bizning diyorlarimizda ana shu Mavludun Nabiy deb atalgan asarlardan Shomlik imomi Barzanji deb nomini olgan, ya'ni nomidagi Ja'far Barzanji rahmatullohi alayhni yozgan Mavludun Nabiy degan asarlari o'qishni o'qish odat tusiga kirgan. Hozirgi kunda masjidlarda ba'zi bir mu'min musulmonlarning uylarida o'qiladigan Mavlud ana shu imomi Ja'far al-Barzanjiyning she'riy asari hisoblanadi. Afsuski, buni avvallarida Mavlud o'qitish degan tushuncha bilan u tushunchani orqasida nimani tushunsa odamlar tushunaveradi. Bid'at xurofatlarni tushunish holatlari ham bo'lgan. U she'riy asarni Qur'onni o'qigandek ohang bilan o'qirgan, shu bilan duo fatihani qilib, taomni yeb chiqib ketilavergan. Asosiy maqsad, ya'ni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni mu'min musulmonlarga tanishtirish maqsadi faqat shu Mavludun Nabiy degan nom marosim bilan bo'lib qolgan xolos. Ma'no chetda qolgan. Aslini olganda esa o'sha o'qiladigan Mavludun Nabiy degan asarni ohang bilan o'qilganda ma'nosiga quloq solinsa, qaralsa, birinchi bandida muallif o'zini bir Mavludun Nabiy degan asar yozmoqchi ekanligi, unda qanday yo'l tutishi, uslubi va shunga o'xshagan gaplarni aytadilar. Keyingi bandda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning nasablari zikr qilinadi. Undan keyin ota-onalarining birga bo'lishlari, homila otalarining o'lishlari, vafotlari, payg'ambar alayhissalotu vassalomning tug'ilishlari, shunga o'xshagan bir payg'ambarimizga tegishli ma'lumotlar qator-qator keladi. Keyin u kishini bir bandda sifatlari va kana sallallohu alayhi va sallam deb boshlanadigan bandda sifatlari, misol uchun oyoq kiyimlariga o'zlari yamoq solganlari, kiyimlari ham yirtilib qolsa o'zlari tikib yamab olishlari odati ekanligi, mutavozi ekanliklari va shunga o'xshagan ma'lumotlar keltiriladi. O'sha juda go'zal ma'nolar, lekin uni arabchada o'qilib, ohang bilan o'qilib ketaversa, xalqqa tushuntirib berilmasa, haligi mavludni tashkil qilishda ulamolar ko'zlagan maqsad amalga oshmay qolgan. Shuning uchun oxirgi paytda ulamolarga, qorilarga, boshqalarga ham aytib, o'qish bilan birga ma'nosini ham xalqqa yetkazish kerak. Har bir mavlud marosimi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni tanish, u kishining hayotlarini, siyratlarini o'rganish marosimiga aylansin. O'z zoti va barokatiga salovat aytish savobli ish. Ana shunda salovatlar aytib, salovat aytishning hukmlari va uning foydalari to'g'risidagi tushunchalar berilsin degan takliflar aytilib turilibdi. Bu narsalarga amal ham qilinyapti. Mana shu ma'noda tushunish kerak Mavludni va bu narsa inshaalloh juda yaxshi bir natijalar bersa ajab emas. Ko'pchilik payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning nasablarini bilsa, hayotlarini bilsa, sifatlarini bilsa, albatta nihoyatda yaxshi bo'ladi, nihoyatda xayrli bo'ladi, nihoyatda barakali bo'ladi.